5-may. Dollar 79.50 ekan, euro 85.20. Rubl 1270, Qozog tangasi 130 ekan. Boshqa banklar ham hammasi bir xil. Rubl endi kundan kunga ko'tarilyapti. Kompaniyonda 79.50 dollar, 84.70 euro, rubl 1280, Qozog tangasi 120 ekan. Hozir boshqa banklarni ham ko'rib o'tamiz. Baytshunda dollar 79.50, rubl 1285 bo'ladi. Hozir Ail bankni ham ko'rib o'tamiz. Bankda dollar 97.50, euro 84.80, rubl 1270. Bu da eng balani. Bayt shun bo'ladi.